Qo'qonda hali bunaqasi bo'lmagan. Usta akalar va uyini натяжной потолок qildirmoqchi bo'lganlar bormi? Siz uchun juda foydali taklifim bor. Eng sifatli, zamonaviy va chidamli натяжной потолок qildirishni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Kerakli joyini oxirida aytaman. Hozir Qo'qondagi eng ishonchli joylardan biri натяжной потолок sexiga keldim. Manzil Uchko'prikdan kelganingizda eski post GAIni oldida, Navoiydan kelganingizda esa Zilol to'yxonasini yonida. Siz xohlagan turdagi ranglar mavjud. Bu yerda maxsus stanokda натяжной потолок mahsulotlari tayyorlanadi va jarayonni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari, tayyor mahsulotlar ham bor. Istalgan vaqtda kelib tanlashingiz mumkin. Eksklyuziv taklif: agar foto обой kerak bo'lsa, bu yerda istalgan o'lchamda choksiz qilib chiqarib berishadi. Eng muhimi, maxsus bonus. Agar Iqboljon nomidan kelsangiz, sizga Ramazon hadyasi sifatida maxsus bonuslar ham berishadi. Bu videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'ying va usta akalarga yuborib qo'ying.